Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana bitta ishimizni tugatdik. Oboylarimizni, mana уголок larni hozir yopishtirdik. 3 kun bo'ldi oboy yopishtirganimizga. O'xshagan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yinglar. Mana gullar gulyapti, to'g'ri kelib, stiklari. Потолок 3D потолок. 110 mingdan kvadratini, 110 mingdan kvadratini bo'lib ketdilar. Usta bola. Manaki. Stigimiz mana shu yerda. Stig umuman bilinmagan, xudoga shukur. Tepasi yonida светильник qo'yilyapti. Tepaga teyagi ham bo'ladi, nasib bo'lsa endi. Mana светильник qo'yilyapti, muhit qo'yilgan. Mana откос lar, уголок larni yopishtirdik. 42 gradus kesib. Jamshid, chiroyli chiqdimi? Stig yaxshi yopishibdi, lekin. Stig. O'xshagan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar. Bitta ishimizni tugatdik mana.